7 millionni sug'urta kompaniya to'lab berish majburiyatini oladi. Kamol opa, avtokredit yoki рассрочка ga olingan mashinani boshida to'lov qilayotganimda sug'urtaga pul to'layman. To'ppa Endi to'g'ri. aytaylik, oradan bir oy yoki 2 oy o'tgandan keyin mashinam qaysidir noxush holat tufayli ko'chada DTP bo'ldi. Shu holatda sug'urta qanchadir qismini qoplab beradimi bu xarajatlarimni? Albatta qoplab beradi. Ya'ni siz рассрочка yoki avtokreditga oladigan bo'lsangiz, boshlang'ich 30 foizini to'laysiz. Ya'ni sizga 70% bank kredit yoki рассрочка ajratadi. Bunda agarda DTP bo'ladigan holatda moshina 70 foizga sug'urtalangan hisoblanadi. Agarda sizni ущерб ingiz 10 millionni tashkil etsa, 7 millionni sug'urta kompaniya to'lab berish majburiyatini oladi. Aha, tushunarli, Kamol opa. Demak, qanaqadir yo'l transport hodisasi ro'y bersa, demak, sug'urta to'lab berar ekan. Buning uchun mendan qanaqa hujjatlar yoki kimga murojaat qilishim talab etiladi? Buning uchun siz o'sha DTP bo'lgandan keyin ГАИ ni chaqirib, protokol rasmiylashtirishingiz kerak bo'ladi. Shu protokol asosida, ya'ni qaror asosida sug'urta polisi beriladi sizga bank tomonidan. Sug'urta polisi asosida sug'urtaga murojaat qilib, o'z pulingizni undirib olish huquqiga egasiz. Tushunarli.